Pandemiya tufayli bu yil O'zbekistonda oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari ham noan'anaviy ko'rinishda kechmoqda. Epidemiologik xavfsizlikni ta'minlash maqsadida bu yil mamlakat bo'ylab kirish imtihonlari mana bunday stadion va xiyobonlarda bo'lib o'tadi. Ayni vaqtda butun mamlakat bo'ylab 40 ta xiyobon va stadion 2-sentyabr kuni boshlanuvchi kirish imtihonlarini o'tkazish uchun tayyorlab qo'yilgan. Joriy yildagi kirish imtihonlarini ochiq havoda, ijtimoiy masofani saqlagan holda, gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda o'tkazish rejalanmoqda. Bugun biz Toshkent shahri hududidagi stadion va xiyobonlarda kirish imtihonlarini o'tkazish uchun tayyorgarlik jarayonlari qanday kechayotgani bilan tanishishga qaror qildik. Joriy yilda O'zbekistonda qariyb 1,5 million yosh yigit-qiz talaba bo'lish orzusida hujjat topshirgan, biroq ularning atigi 10dan 1 qismigina talaba bo'lish imkoniga egadir. Shu vaqtga qadar O'zbekistonda talabaga aylanish yoshlar uchun oson vazifa hisoblanmagan. Oliy ta'lim sohasida avj olgan korrupsiya, kirish testlarining murakkab ekani va qabul kvotalarining kam ajratilgani kabi omillar yoshlarning talabaga aylanish yo'lidagi asosiy to'siqlardan sanalib kelingan. Bu yil esa o'zbekistonlik yoshlar talabaga aylanish yo'lida virus muammosi bilan ham duch kelmoqdalar. 2-sentyabrdan boshlanuvchi kirish imtihonlari bir kunda 2 marta, kunning salqin vaqtida o'tkaziladi. Hozircha imtihonlarning bunday tartibda o'tkazilishi abituriyentlar uchun qanchalik qulay yoki noqulay ekani qorong'u. Rasmiylar esa kirish imtihonlarini mana bunday ochiq havoda o'tkazish virus yuqish xavfini anchayin kamaytirishini aytmoqdalar. Ko'rib turganingizdek, Paxtakor stadioni hududiga parta va stullar allaqachon olib kelinib, ijtimoiy masofaga amal qilingan holda o'rnatib chiqilgan. Shuningdek, imtihon o'tkaziladigan bu hudud kuzatuv kameralari nazoratiga ham olingan. O'zbekistonda kirish imtihonlari ilk bor bunday tartibda o'tkazilayotgani sababli ham ayrim viloyatlarda haqiqiy imtihonlar boshlanishidan oldin o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tmoqda. Rasmiylar shunday yo'l bilan ochiq havoda imtihon o'tkazishning afzalliklari va kamchiliklarini bilib olishga harakat qilmoqdalar. Bu yilgi kirish imtihonlari chog'ida tibbiy xavfsizlik nuqtai nazaridan ota-onalarning imtihonlar bo'lib o'tayotgan hududlar tashqarisida to'planishiga sharoit yaratilmayapti. Bundan atigi 1 yil avval imtihonlar o'tayotgan kunlarda mutlaqo o'zgacha manzara kuzatilgan edi. Koronavirus pandemiyasi tufayli bu yil O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida darslar onlayn shaklga o'tkazilgan. Yangi o'quv yili ham masofaviy shaklda boshlanishi kutilmoqda. Ammo virus hali chekinmagan bo'lsa-da, kirish imtihonlari bekor qilinmagan. Abituriyentlarning tibbiy xavfsizligini ta'minlash maqsadida kirish imtihonlari ochiq havoda o'tkazilayotgani aytiladi. Ammo pandemiya hali chekinmagan bir paytda milliondan ziyod yoshlarni imtihon qilish joriy epidemiologik vaziyatni qay darajada o'zgartirishi hozircha noma'lum.